Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari va bizni ijtimoiy tarmoqlarda dushi kuzatib boradigan mijozlarimiz. Sizlarga yangiliklarimizni video обзор qilib ko'rsatishda davom etamiz. Rossiya tabaka qozoni, ya'ni sotuvga keldi. Mana, ko'rib turganingizdek, qozonlari ham, ko'rinishlari ham полностью нержавейка dan, juda ham sifatli ishlangan. Har xil turgidan mavjud, ya'ni kattasidan deysizmi, kichigidan deysizmi, bor sotuvda. Telefonlarimizni video ostiga qo'yib o'tamiz. Mana, hammalari orqa ko'rinishlari. Kimga shunaqangi sifatli bo'lgan tabaka qozonlar kerak bo'lsa, telefonlarimizni video ostiga qo'yib o'tamiz, bemalol buyurtma berishinglar mumkin. Yana oxirigacha ko'rib tursanglar, ko'rsatib o'tamiz. Akalar, bizda рабочий holatdagi tabaka qozonlarimiz, remont qilib qarab qo'yganmiz qozonlari. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. Videoni mana shunaqangi uskuna qidirib yurgan yaqinlaringlarga jo'natib qo'yinglar. Layk bosib, kommentariyada fikringlarni qoldiringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.